Thank you.
ekiplarımız albatta onun sonlariga topshirishini marhamat. Barcha mehmonlarimizni gullar topshirish marosimiga taklif etamiz. Sulton Murod Imoxulov. Abadiy itolsa sening umringni Razidim, razidim onajon iloji bo'lsa Senga qo'shib bersa meni umrimni Bir lahzalik Allohning hurmati uchun Yuz yillik umrimni bag'ishlasam kim Ko'chirsam qalbingga qalbimni kuchim Qarzim uzilmasdan qolur shunda ham Mabodo onam, mabodo bo'lsaydim zo'r haykaltarosh, senga yuragimdan yasaradim haykal, yo bo'lsaydim mohir bir naqqosh, surating chizardim, berib ming sayqal.